Assalomu alaykum, qadrli qalblarim, qalb yaqinlarim. Siz kutgan o'sha kunlar keldi. Alhamdulillah, bilasizlar, men hozir Rossiya davlatidaman va o'z ustimda ishlab, yana ham ilmimni rivojlantirib, hamda xizmat safari bilan kelganman. Sizlar kutgan o'sha bizni so'ragan joyga ketyapmiz, ya'ni Xanta-Mansiysk shahriga biz bir haftalik safar uyushtiryapmiz. Muhayxon Tohirjon qizi ustozamiz bilan birgalikda. Inshaalloh bu safarimiz hammamiz uchun manfaatli, foydali bo'ladi va sizlar uchun maxsus dars tashkillamoqchimiz. Aynan shu shaharda yashovchilar, balki bunga yaqin turuvchilar uchun bu dars tashkillanadi. Sizdan keladigan barcha savollarga, sizning qalb og'riqlaringizga, qanaqa muammo bo'lsa, barcha muammolarga javob bo'ladigan dars bo'ladi inshaalloh. Yoki alohida konsultatsiyalarga ham yozilishingiz mumkin. Faqat shoshiling, biz faqatgina bir haftagina bo'lamiz xolos. Bu imkoniyatdan foydalanib qoling. Bundan tashqari, men u yerda nafaqat o'zim, balki psixolog bo'lib ishlayotgan ajoyib qizlarim Hilola va Muhabbat bilan ham birgalikda o'z ilmlarimizni siz bilan bo'lishamiz. Vaqt juda ham oz qoldi, shoshiling.